Bu mavzu hozirgi kunda dünya bo'yicha judayam dolzarb, judayam bir muammoli ve baxtga qarshi har doim ham ijobiy natijaga erishish qiyin bo'lgan muammo deb hisoblanadi. Xurriy otish bu asosan uyqu vaqtidagi normal insonni nafas olish jarayonidagi havoni yo'lida bo'ladigan to'siq oqibatida yuzaga keladigan holat. Nimagadir bu muammoga, bu kasallikka juda bepisand, beetibor bo'lib qaraladi. Ayniqsa O'rta Osiyo xalqlari orasida. Xurriy otibdi, nima qildi xurriy otsa? Otadi, qoladi. Ertasi kuni yana kun davom etadi degan tushuncha, noto'g'ri tushuncha o'rnashib qolgan. Aslida bunaqa emas. Aslida bu juda jiddiy muammo, jiddiy kasallik. Bu kasallikka olib kelgan ma'lum bir omillar bor. Bularni o'zi kasallik deb qaraladi. Demak, xurrak bu kasalliklarning oqibati deb qaraladi va xurrak oqibatida yuzaga keladigan organizmda va organlar sistemasida ayrim holatlarda qaytarib bo'lmaydigan, tiklab bo'lmaydigan vaziyatlar, kasalliklar yuzaga keladi. Nimaga inson xurrak otadi? Birinchi sabab, asosiy sabab bu ortiqcha vazn. Insondagi ortiqcha vazn yoki o'sha ortiqcha vazn indeksi deyiladi. 1 kvadrat metrga 29 kilodan yuqori bo'lgan holatlarda uje semirish boshlanadi insonda. Ortiqcha vazn oqibatida yuqori nafas yo'llari a'zolarida halqum, hiqildoq, til asosi, halqum yon devori, yumshoq tanglay sohalarida kengayish, tibbiyot tili bilan aytganda gipertrofiya holatlari yuzaga keladi. Bu o'z navbatida o'sha kelayotgan nafas olingandagi havo yo'lini obstruksiyasiga, ya'ni yopilib qolishiga sababchi bo'ladi. Ortiqcha vaznni 10% ga kamayishi xurrakni kamida 50% ga kamayishiga sababchi bo'ladi. Xurrak otishi yengil formasi bor va juda og'irlashgan, murakkablashgan, asoratli formalari bor. Uni tibbiyot tilida apdoya deyiladi. Qisqa qilib yoki londa qilib aytganda, bu xurrak vaqtidagi nafas to'xtab qolish jarayoni. Muntazam, doimiy, dastlab qisqa vaqtga, keyinchalik o'sha vaqt davomiyligi uzayishi bilan boradigan nafas to'xtab qolish jarayonlari. Uni ko'pchilik guvohi bo'lganmiz. Yaqinlarimiz, qarindoshlarimiz, oshnog'aynlarimiz ma'lum bir safarlarga chiqqanda uxlaganini guvohi bo'lib, xurrak vaqtida o'sha xurrak avjiga chiqqan paytida nafas to'xtab qolish holatlarini kuzatamiz. E'tibor bersak, o'sha kamida 5 sekund 10 sekund yoki undan ko'proq davomida nafas bo'lmaydi. Nafas to'xtaydi. O'pka va bronxlarga kislorod kirib borishi keskin kamayadi. Shu payt miya, qon tomir sistemasi juda kuchli kislorod tanqisligiga uchraydi. Avtomatik ravishda inson uyqu holatida miyadan jamiki nafas mushaklarini safarbar qilib, chuqur nafas aktiga buyruq bo'ladi. Lekin bu amalga oshmaydi. Amalga oshsa ham inson hali qo'rqib, uyg'onib nafas olishga harakat qiladi. Faraz qiling, 8 soatlik uyqu davomida mana shunaqa xurujlar 10 marta, 20 marta, 50 martagacha davom etishi mumkin. Bu degani inson uyqu vaqtida kuchli stress oldi degani. Qon tomir sistemasi, asab sistemasi, bosh miya sistemasida bitta 8 soatlik uyqu davomida hamma o'sha 5 sekundlik, 10 sekundlik vaqtlarni jamlasak 20 minut yoki 15 minut yoki 25 minut davomida nafas bo'lmadi degan xulosa qilsak bo'ladi. Bu juda katta stress. Inson bilmagan holida, o'zi bilmagan holida juda katta stressga uchrayapti. Va bu narsa har kuni davom etyapti. Bu o'z navbatida juda jiddiy oqibatlarga olib kelmasdan qo'ymaydi. Apnoya vaqtida bo'ladigan organizmda o'zgarishlar bor. O'shlardan bittasi bu gormonal sistemadagi o'zgarish. Ya'ni apnoya vaqtida bu apnoya uzoq vaqt davom etyapti, muntazam davom etyapti. Somatotrop gormonini ishlab chiqilishi organizmda reska kamayadi, tezlik bilan kamayadi. Bu gormonning kamayishi o'z navbatida organizmda yog' parchalanishiga to'sqinlik qiladi. Ya'ni organizmda yog' deposi paydo bo'ladi. Bu semirishi birinchi omili. Yana gormonal o'zgarishlardan apnoya vaqtida, ya'ni o'sha nafas to'xtash xurujlari vaqtida testosteron gormonining kamayishiga olib keladi. Bu ham o'z navbatida organizmda ayniqsa erkaklarda jiddiy o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Ruhiy holat o'zgaradi. Insonning diqqati, xotirasi, intellekti borgan sari kamayib boradi. Ko'pchilik chet davlatlarda kasb taqozosi bilan diqqat talab qiladigan, diqqat konsentratsiyasi talab qiladigan soha egalari maxsus tekshiruvdan o'tiladi. Ya'ni ularda
xurak atışı yok mu uyku davamıda? Apnoya, nefes toxtash holatlari yo'qmi degan tekshiruvlar olib boriladi. Agar shunaqa holat bo'lsa, bu insonlar bu kasbga yaqinlashtirilmaydi. Chunki bu kasb birovlarning hayoti bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Haydovchilar, dispetcherlar va boshqa kasb egalari. Shuning uchun bu muammoga juda jiddiy ahamiyat berish kerak. Xurak otish yoki nefes toxtash apnoya holatlari davosiz kasallik deb qaralmaydi. To'g'ri tashxis qo'yilsa, differensial tashxis qo'yilsa, to'g'ri yondashilsa va davo muolajalari to'g'ri olib borilsa, xurakdan 100% xalos bo'lish albatta mumkin. Maxsus davolovchi muassasalarda tashxis qo'yiladi va tafovutli tashxis qo'yiladi. Bu bitta mutaxassis bilan bo'lmaydi, bu bir qancha mutaxassislar bilan bo'ladi. Bu pulmonologlar, terapevtlar, nevropatologlar, lor shifokorlari yordamida aniq tashxis qo'yiladi. Xurakni va apnoyani sababi aniqlanadi, birlamchi sababi va uni bartaraf qilish yo'llari haqida bitta to'xtamga kelinadi. Xurakni bartaraf qilish yoki apnoyani yo'qotish davo choralari konservativ dori vositalari yordamida bo'lishi mumkin yoki jarrohlik yo'li bilan bo'lishi mumkin. Faqat jarrohlik yo'li bilan bu muammoni hal qilib bo'lmaydi. Albatta, jarrohlik muhim aspekt, muhim jihat va konservativ davo choralari kompleks ravishda olib boriladi. Bunga sabab yuqori nafas yo'llarida va xususan lor a'zolaridagi havoni o'tishiga to'sqinlik qiladigan muammolar. Jumladan, burun to'sig'ining patologik egriligi, deformatsiyasi, burun chiranoqlarining patologik shishib ketishi, gipertrofiyasi, burun halqum sohalaridagi muammolar, yumshoq tanglay mushaklarining tonusini pasayib ketishi, hiqildoqdagi muammolar. Bu jarrohlik talab qiladigan kasalliklar. Bu holat, bu omil bartaraf qilingandan keyin, jarrohlik yo'li bilan bu narsaga chek qo'yilgandan keyin inson erkin, komfort holatida nafas olishni boshlaydi va havoni yo'lida biror to'siq bo'lmaydi. Bu davo uchun eng muhim jihat hisoblanadi. Shuningdek, yuz jag' a'zolari sohasidagi biror bir anomaliyalar, nuqsonlar yoki tish tizimining prekusning buzilishi, retrognatiya yoki mikrognatiya deyiladi. Bular ham nafas olish jarayonini izdan chiqaradi. Shuningdek, yana muhim jihati nafas olish jarayonining izdan chiqishiga bu qalqonsimon bez kasalliklari, gipotireoz kasalliklari, nafaqat bir qancha mutaxassislar, hattoki endokrinolog maslahati va yordami talab qilinadi. Davo uchun birinchi muhim jihat bu ortiqcha vazndan xalos bo'lish. Buning uchun dietolog maslahati, gastroenterolog maslahati kerak bo'ladi. Ortiqcha vaznni yo'qotmasdan turib, insonni yoshiga, tana tuzilishiga to'g'ri keladigan vaznga erishmasdan turib, bu kasallikni hal qilib bo'lmaydi. Shifokorga uchramasdan turib, faqat vaznni kamaytiraman, kam yeyman, ko'p harakat qilaman deb bu narsaga juda ham qiyin erishi bo'ladi. Amaliyotda umuman erishi bo'lmaydi bu narsaga. Albatta, shifokorga murojaat qilib turib, ortiqcha vazndan xalos bo'lib turib, birlamchi sabab topib turib va uni bartaraf qilish yo'llari qidiriladi. Semirishi o'zi xurakka sabab bo'ladi. Xurak oqibatida, apnoya oqibatida gormonal disbalans, gormonlarni faoliyatini izdan chiqish oqibatida u ham semirishga olib keladi. Mana mash xalqani buzib yuborish uchun bir qancha mutaxassislarni kompleks ravishda bu kasallikka jiddiy yondashib, davo choralarini aniqlash lozim bo'ladi. Muhim jihatlardan bittasi hali aytib o'tganimdek bu ortiqcha vazndan xalos bo'lish. Alkogol va spirtli ichimliklardan bosh tortish. Keyin o'sha pozitsion holat deyiladi, ya'ni tepaga qarab yotish. Tepaga qarab yotish va bo'yin va bosh sohasida muayyan bir komfort holatga erishish kerak. O'sha holatda nafas yo'llariga to'siq bo'lish kerak emas. Tepaga qarab yotgan holatda burundan kirgan havo yo'lida toki uni nafas yo'llariga kirib borgunga qadar biror bir to'siq paydo bo'lsa, til ildizida yoki til asosini kengayib ketishi, bo'yin mushaklarining kengayib ketishi, yon devorlarining kengayib ketishi bu nafas yo'lidagi torayishga sabab bo'ladi va kirayotgan havo hajmini kam kirishiga yoki deyarli kirmasligiga sabab bo'ladi va xurak yuzaga keladi. Agar biror bir yaqiningiz yoki oshna og'ayningizda siz shunaqa holatga guvohi bo'lsangiz, uni xurak otishiga, atrofdagilarga bir noqulaylik yaratayotganligiga guvoh bo'lsangiz, albatta bu insonga muammoni jiddiyligini to'g'ri tushuntirib,
shifokor murojaatiga, shifokor qabuliga murojaat qilish zarur. Ko'p davlatlarda maxsus uyqu laboratoriyalari tashkil qilingan. Ya'ni uyqu muammosi bilan bog'liq bo'lgan, unga sababchi bo'lgan omillarni topish va bartaraf qilish bo'yicha uyqu laboratoriyalari tashkil qilingan. Maxsus markazlar tashkil qilingan. Ilmiy jihatdan o'sha kasallikka sababchisini aniqlab, uni davo choralari aniqlanadi. Bizda bu narsa yo'q. Ko'pchilik bu muammoga bee'tibor, bepisandlik bilan qaraydi. Uyqudorini ichsam uxlayman deydi. Haqiqatda uxlash mumkin, lekin bu uyquda uni sifati bo'lmaydi. Albatta, inson ertalab uyqudan uyg'onganda bu yengillik bilan uyg'onmasdan, balki zo'riqib, qiynalib, xuddi bir uyqudan qoniqmagan odamdek uyg'onadi. Va faraz qiling, bu odam yana kun davomida ishlash kerak. Jismoniy yoki aqliy mehnat qilish kerak. Bu albatta o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Va bu holat muntazam davom etyapti. Muammo ustiga muammo bo'yapti. O'shaning uchun albatta shifokorga murojaat qilinadi. Maxsus laboratoriya testlar qilinadi, diagnostik testlar o'tkaziladi. Bu o'sha qaysi havoni o'tish yo'lida, qaysi sohada muammo bo'yotganligi aniqlanishi kerak. Bunaqa tekshirish usullaridan bittasi bu polisomnografiya deyiladi. Ya'ni inson maxsus datchiklar yordamida o'sha tekshiruv markazlarida, xususiy klinikalarda kim bu yo'nalishda ish olib borayotgan bo'lsa, inson 8 soat yoki ma'lum vaqt davomida kechki uyquda shu klinikada qolib, uyqu holati tekshiriladi, screening qilinadi. Uyqu chuqurligi qanaqa bo'ldi? Apnoya, nafas to'xtash muntazamligi va davomiyligi tekshiriladi. Maxsus diagnostik endoskopik yoki laringoskopik tekshirish usullari yordamida anatomik muammo bor yo'qligi aniqlanadi. Hali aytib o'tganimdek, nafas yo'llaridagi torayishlar, to'siqlar topilib, birlamchi sabab aniqlanib, uni bartaraf qilish kerak bo'ladi. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.